Assalomu alaykum, Brend Metal jamoasining aziz muxlislari. Navbatdagi darvozalarimiz dekabr oyiga aksiyaga tushgan darvozalarimiz tayyor bo'ldi. Ko'rib o'zlaringiz bir baho berishlaringiz mumkin. Darvozamiz Dubai fason bilan ITF fasonni birlashtirilgan variantda bo'lgan. Razmerlarga keladigan bo'lsak, 340 ga 330 bo'lgan. Taglari shivellar bo'lgan, yonish stokalari 8 ga 6. Darvozamiz 650 ming so'm, 750 ming so'mlik variantda chiqqan darvozalar. Xudo xolasa tez va sifatli qo'yib o'rnatib beriladi. Nержавейkalariga ham o'zlaringiz alohida baho berasizlar. O'ta chiroyli, o'ziga yarashgan holatda bo'lgan. Navbatdagi darvozamiz esa Dubai fason, hozirgi kunda ham trendda bo'layotgan darvoza. Anchadan trenddan tushmagan darvoza. O'zlaringiz ko'rib bir baho berasizlar. Buni razmerlariga keladigan bo'lsa 340 ga 3,5 metrda bo'lgan darvozamiz. Balandligi 3,5 metr. Buni ham yonish stokalari 8 ga 6, taglari 8 lik shivellarda bo'lgan. Hop, ruchkalari ham o'ziga yarashgan holatda bo'lgan. Kvadrat metr bo'laniga ham 650 ming, 750 ming so'm chiqadi. Dekabr oyida xudo xolasa aksiyada chiroyli materiallarda qilib berayotganmiz darvozalarimizni. High-tech fasondagi darvozamiz xudo xolasa bu ham yonish stokalari 8 ga 6, taglari 8 lik shivellarda. Mashina kirib chiqqanda ezilmasligini hisobga olib, taglarni shivellar qilib berilayotgan. Buni nержавейkalarni sariq qilib berganmiz, o'ziga yarashgan holatda bo'lgan. Bu ham bir kreativlik sifatida darvozamiz xudo xolasa razmerlariga kelsa 3,5 ga 3,5 razmerda bo'lgan bu darvozamiz. Buni ham 1 kvadrat metr 650 ming so'm, 750 ming so'm chiqadi. Farqi nimada narxlandi deydigan bo'lsalaring, profillarning stenasida, qalinligida farqi bo'ladi. Materiali qalinroq, yaxshiroq variant bo'ladi. Bu razmerimiz esa 380 ga 4 metr bo'lgan darvozamizda. Bu bez nержавейка holatda high-tech fasondan ishlatilgan darvozamiz. Fasoni high-tech fason, nержавейкasi varianti bu. Buni ham yonish stokalari 8 ga 6, taglari 8 lik shivellar. Hamma darvozalarimizda o'pshi ichki quvra profillari 6 ga 4 profildan bo'lgan. Xudo xolasa dekabr oyida ham qaynoq aksiyalar qilib, xudo xolasa tez va sifatli qilib borib o'rnatib beramiz. Xudo xolasa 43 nomerlar qoldirib qo'yamiz. Shu nomerlarga bemalol aloqa chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastavka ustanobka qilib borib o'rnatib beramiz. Darvozalarni xudo xolasa albatta gruntovka bilan kraskalarni seplar, gruntovka ham sepib beriladi. Gruntovka sepmasdan darvoza xarid qilmang. Bu o'zingizga manfaatli bo'ladi, bu ma'lumot. O'zingiz uchun bilib qo'yganingiz yaxshi. Kimga bizning xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Dastavka, ustanovka, razmer olish xizmatlari mutlaqo bepul bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz.